juda yiroqlashib ketmaylik, do'stim. Omonat dunyoda qancha omonmiz. Dunyo dunyoligin qilaverar jim fursatlar qadriga yetmas yomonmiz. Juda yiroqlashib ketmaylik axir. 5 kunlik umrning mehmonlarimiz turmush tashvishida yugurib zir-zir qachon ikki bo'lar deya birimiz. Juda yiroqlashib ketmaylik. Mayli oyda bir, yilda bir keling hol so'rab, qadr oqibatlar siz men tufayli eski imoratdek bormoqda nurab. Juda yiroqlashib ketmaylik. Asli odamning taftini olguvchi odam. Odam ato bilan Havoning nasli qarindosh urug'imiz nima bo'lsa ham. Juda yiroqlashib ketmaylik. Ko'ngil do'stning didoriga hamisha tashna, tirikchilik deya atalar savil o'rtaga judolik solmasin oshna. Juda yiroqlashib ketmaylik, do'stim.